boshlang. Qurban talabalar, assalomu alaykum. Bugungi video darsimizni asosan makroiqtisodiyot fani bo'yicha bugungi mavzumiz bank tizimi, pul kredit siyosati to'g'risida bo'ladi. Video darsimiz asosan bugungi ma'ruzada asosan 4 ta masalani ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi masala banklar va ularning bozor iqtisodiyotidagi vazifalari, ikkinchi pul kredit siyosatining maqsadlari, vositalari va ko'rinishlari, uchinchi savolimiz demak, depozitlarni majburiy zaxiralash normasi, to'rtinchi savolimiz bu ochiq bozordagi operatsiyalar va hisob stavkalar. Demak, birinchi masala bo'yicha yana banklarda bank tizimi. Avvalambor sizlarga ma'lumki, men bank tizimi to'g'risida gapirishdan oldim sizlarga makroiqtisodiyot fanida bank tushunchasi, bank tizimi, pul kredit siyosati to'g'risida qisqacha men tushuntirmoqchiman. Bank tizimi makroiqtisodiyotning asosiy unsurlaridan biri bo'lib, bu bank tizimini makroiqtisodiy tahlil qilishda bugungi o'tadigan mavzumiz o'z o'rniga ega. Demak, bank nima? Bank bu iqtisodiyot ishtirokchilarining, ya'ni barcha xo'jalik subyektlarining pul yuzasidan bo'ladigan barcha iqtisodiy aloqalarini o'ziga mujassam qilgan moliyaviy institut bu bank deyiladi. Demak, sizlarga ma'lumki, O'zbekiston Respublikasining banklar va bank faoliyati to'g'risidagi qonuni mavjud. Shu qonunga asosan banklarga quyidagicha ta'rif berilgan. Ya'ni bank tijorat tashkiloti bo'lib, bank faoliyati deb hisoblanadigan faoliyat turlari majburiy amalga oshiradigan yuridik tashkilot yoki yuridik institutdir deb, yuridik shaxsdir deb ta'rif berilgan. Demak, bank tizimi nima? Bank tizimi bu markaziy bank. O'zbekiston bank tizimi asosan 3 ta ustunda rivojlanadi: markaziy bank, tijorat banklari va xususiy banklar. Demak, bank tizimi markaziy bank, tijorat banklari va ixtisoslashgan yoki xususiy banklar deymiz, ixtisoslashgan kredit moliya muassasalaridan iborat bu O'zbekiston Respublikasida. Demak, bank tizimini asosiy ustunlar. Demak, sizlarga ma'lumki, hozir kecha kunduzda O'zbekiston bank moliya tizimida, moliya institutida demak jami 33 ta banklar faoliyat olib boryapti. Bular asosan aksariyat tijorat banklari, davlat banklari va xususiy banklardan iborat. Va shu bilan birgalikda hozir mana ekranda ko'rib turganlaringdek, jami demak 33 ta banklar faoliyat olib bormoqda. Oxirgi 2 yilda tashkil etilgan bank tizimidagi bo'lgan islohotlarning natijasida tashkil etilgan tijorat banklari yoki xususiy banklar to'g'risida qisqacha men tushuntirmoqchiman. Raqamli Anor bank tashkil etilgan. Raqamli Anor bank boshqa tijorat banklaridan farqli tomoni bu bank tizimida raqamli mijozlariga, o'z mijozlariga raqamli xizmat ko'rsatish, raqamli platformalar yordamida xizmat ko'rsatish yoki masofadan turib demak xizmat ko'rsatish, bank xizmatlarini o'z mijozlariga xizmat ko'rsatish bilan farqlanadi. Demak, undan keyin TBS bank tashkil etilgan, Poytaxt bank, Tenge bank va Apelsin bank. Ular asosan oxirgi so'nggi yillarda bank tizimida islohotlar natijasida tashkil etilgan yangi banklar bo'lsa mana. Endi Markaziy bankka qaytamiz. Markaziy bankda vazifalar nimalardan iborat? Avvalambor sizlarga hurmatli talabalar, men qisqacha tushuntirmoqchiman. Markaziy bankning asosiy vazifasi milliy valyuta, ya'ni so'mni qadrsizlanishdan oldini olish. Demak, shu bilan birgalikda pul emissiyasi va uning muomalasini tashkil etish, davlat banki hukumatning moliyaviy vakili hisoblanadi, ya'ni tijorat banklarining faoliyati ustidan nazorat qilish, ya'ni tijorat banklariga faoliyatini tashkil etish bo'yicha litsenziya beradi va muddatdan oldin litsenziyani chaqirib olish yoki bo'lmasa muddatini oldin litsenziyani to'xtatish vakolatiga ega. Demak, pul kredit siyosatini shakllantiradi va amalga oshiradi. Banklar
banki hisoblanadi, ya'ni barcha tijorat va aksiyonariy tijorat va xususiy banklarni ustidan qat'iy nazoratni olib boradi barcha operatsiyalar bo'yicha va oxirgi bosqichdagi kredit beruvchi banklararo hisob-kitob markazi hisoblanadi. Ya'ni bu pul muomalasi nuqtai nazaridan Markaziy bank emissiya banklarini hisoblasak, qisqa qilib aytganda, tijorat aksiyonariy tijorat banklari bu depozit banklar hisoblanadi. Ya'ni mijozlarni o'sha yuridik tashkilot bo'lami, jismoniy shaxs bo'lami, ularni bo'sh turgan mablag'larini depozitlarga, ya'ni omonatlarga vaqtincha ma'lum bir shartlar asosida jalb qilish foiz asosida jalb qiladigan banklar bular aksiyonerlik tijorat banklari hisoblanadi. Demak, asosiy vazifalarni men aytib o'tdim. Hozir o'sha sizlarga ma'lumki, o'sha mikroiqtisodiyot fanlaridan yoki misol makroiqtisodiyot fanlari iqtisodiy nazariya fanidan monetar siyosat degan tushunchamiz bor. Monetar siyosatni har bir davlatda Markaziy bank amalga oshiradi. O'zbekistonda ham xuddi shunday. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki davlatning monetar siyosatini amalga oshirib boruvchi yagona davlat tashkiloti hisoblanadi. Bundan tashqari, tijorat banklarining vazifalari nimalardan iborat? Tijorat banklarining asosiy vazifalari o'z mijozlari, u yuridik tashkilot bo'lami, jismoniy shaxs bo'lami, mijozlarning topshirig'iga bo'lgan hisob-kitob amaliyotlarini amalga oshirish. Ya'ni ularni o'sha to'lov hujjatlariga asosan hisob-kitoblarni amalga oshirish birlamchi vazifasi bo'lib turadi. Keyin o'z mijozlariga kreditlarni taqdim etish, ya'ni jalb etish va mijozlarga kredit berish bilan shug'ullanadi. Keyingi vazifasi pul quyilmalarini qabul qilish va joylashtirish bilan shug'ullanadi. Ya'ni pul quyilmalari nima? Biz yuqorida aytdikki, har bir bank, tijorat banki o'zini yuridik va jismoniy shaxslarga, ya'ni o'z mijozlariga ega. Mana shu mijozlarni o'sha bo'sh turgan mablag'larni omonatlarga ma'lum bir shartlar asosida, demak, jalb etish bilan shug'ullanadi. Bu asosiy vazifalardan bittasi. Boshqa bank xizmatlarini ko'rsatadi, ya'ni faktoring, leasing operatsiyalari, valyuta almashtirish va xalqaro pul o'tkazmalari bu bank har bir tijorat bankini amalga oshirishi lozim bo'lgan asosiy vazifalardan biri hisoblanadi. Demak, ixtisoslashgan kredit moliya muassasalarining turlari bular bo'lishi mumkin. Ya'ni o'sha investitsion banklar, nafaqa fondlari, sug'urta kompaniyalari, investitsion kompaniyalar va sug'urta kompaniyalari yoki sug'urta muassasalari. Sizlarga ma'lumki, har bir tijorat banki qarz berish yoki masalan o'sha kreditlarni o'z mijozlariga kreditlar ma'lum bir shartlarga asosan kreditlar berish vakolatiga ega. Qarz yoki sudga berilgan pul hisobiga olinadigan daromad foiz yoki foizli daromad deyiladi. Demak, qarzga berilgan pul hisobiga olinadigan daromad foiz yoki foizli daromad deyiladi. Bu daromadning qarzga berilgan pul summasiga nisbatan foizda foydalanishi foiz stavkasi yoki foiz normasini aks ettiradi yoki bizni tashkil etadi. Demak, bu foiz normasini hisoblash tartibi mana ekranda ko'rinib turibdi. Bu foiz normasi aniqlanadi. Foiz summasini qarzga berilgan pul, ya'ni kapital summasiga nisbatining 100 ga ko'paytmasi orqali amalga oshiriladi. Misol uchun misol keltirish mumkin. Agar 100 ming so'm pul yiliga 20 ming suda foizi to'lash sharti bilan qarzga berilgan bo'lsa, suda foizi normasi 20%ni tashkil qiladi. Demak, bank krediti foizini hisoblash usullari bu oddiy usul va ikki xil usulda hisoblanadi. Bu oddiy usul va murakkab usulda. Mana ko'rib turibsizlar, bu yerda oddiy usulda foizlarni hisoblaganda kredit miqdori yillik foiz stavkasi ko'paymasining qarzni qaytarish muddatiga ko'paytmasi orqali va ikkinchisi bu kredit miqdorini demak, bankka qaytarilgan jami pul miqdoriga nisbati orqali amalga oshiriladi yoki aniqlanadi. Murakkab foiz usuli, ya'ni ko'rib turganlaringdek, kredit miqdorini
faiz stavkasini yil ga ko'paytmasi orqali amalga oshiriladi. Demak, pul yaratish, tijorat banklariga qanaqa qanday qilib biz pullarni yaratish imkoniyati ega yoki bo'lsa nazariy tomondan qanday biz izohlashim mumkin? Ya'ni bank tizimida pul yaratish mexanizmi depozitlar, ya'ni omonatlarga jalb etish orqali majburiy rezervlarni yoki bo'lmasa majburiy rezerv fondlar deymiz, mana shu majburiy rezerv fondlarni shakllantirish orqali, ortiqcha rezervlarni shakllantirish orqali, suda kreditlar orqali va depozit omonatlar orqali, demak, depozit omonatlari shakllanadi. Ya'ni pul yaratish imkoniyati bu ticaret bank tomonidan pul yaratish imkoniyati, ortiqcha rezerv hajmi yoki pul multiplikatori deymiz. Mana shu pul multiplikator orqali ortiqcha rezervlari hajmi, demak, ko'paytirish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bundan tashqari, demak, dependentlashgan koeffitsient tushunchasi bor, rezervlarni normasi va o'zaro nisbatlari bu yerda aytishimiz mumkinki, bu ekranda ko'rib turganlaringiz dependentlash koeffitsienti orqali, rezervlash koeffitsienti orqali, majburiy rezervlar va ortiqcha rezervlar orqali, demak, bevosita har bir tijorat banklarida pullar shakllanib boradi. Endi bu bank tizimi to'g'risida qisqacha tushuncha. Endi pul kredit siyosati nima u? Pul kredit siyosati bu to'liq bandlik sharoitida yalpi milliy mahsulotni ishlab chiqarishga inflyatsiyaning ta'sirini kamaytirish yoki bartaraf etish maqsadida muomaladagi pul miqdorini o'zgartirishga qaratilgan chora-tadbirlar tushuniladi. Demak, pul kredit siyosati davlat tomonidan belgilanadi va uni Markaziy bank o'z vakolat doirasida amalga oshiradi. Uning yordamida har qanday davlat mamlakat har qanday davlatda iqtisodiy barqarorlikni ta'minlash vazifasini hayotga tatbiq etish imkoniyati paydo bo'ladi. Demak, pul kredit siyosati bu davlat siyosatini, demak, Markaziy bank o'z vakolat doirasida amalga oshiradi. Pul kredit siyosatining asosiy vositalari nimalardan iborat? Pul kredit siyosatining asosiy vositalari bu rezervlash normasini belgilash, hisob stavkasini belgilash, ochiq bozordagi operatsiyalardan tashkil topadi. Bu rezervlash normasini belgilash kuchli ko'rsatilgan vositalarning iqtisodiy ta'siri darajasida amalga oshiriladi. Hisob stavkasini belgilash bu mutadil vositalarni iqtisodiy ta'siri darajasida amalga oshirilsa, bozorga mos holatda amalga oshirilishi bu ochiq bozordagi operatsiyalar yordamida amalga oshiriladi. Majburiy zaxiralar tushunchasi. Majburiy zaxiralar nima? Majburiy zaxiralar bu kredit maqsadlari uchun ishlatilmaydigan bank omonatlarining bir qismidir. Majburiy zaxiralar asosan Markaziy bankni zaxira fondiga shakllanadi. Qayta moliyalash stavkasi tushunchasi mavjud. Sizlarga ma'lum, qayta moliyalash stavkasi deydi yoki ruschasiga stavka refinansirovani deydi. Mana shu qayta moliyalash stavkasi nima? Qayta moliyalash stavkasi bu Markaziy bank va tijorat banklari o'rtasidagi kredit amaliyotlariga o'rnatiladigan stavka bo'lishi bilan birga iqtisodiyotdagi pul resurslarining narxini ko'rsatadi va boshqa foiz stavkalari uchun mo'ljal vazifasini bajaradi. Ochiq bozordagi operatsiyalar tushunchasi bu Markaziy bank tomonidan davlat obligatsiyalarini tijorat banklari va aholidan sotib olish va ularga sotish bo'yicha operatsiyalarni o'z ichiga oladi. Monetar siyosat turlari bu qat'iy monetar siyosati va egiluvchi monetar siyosatdan iborat. Endi bu kredit pul kredit siyosatining uzatma mexanizmlari mavjud. Markaziy bank pul bozori, tovar bozori va yalpi ichki mahsulot o'sishi. Pul kredit siyosatining uzatma chizmalarini ko'rib turibsizlar. Buni darslarda bevosita offline bo'lgan payti darslarda bevosita ko'rib chiqish imkoniyatiga egamiz. Demak, bank tizimi pul kredit siyosatiga asosan doir, demak, hukumatni, davlatni, prezidentimizni farmon qarorlari, vazirlar mahkamasi qarorlari mana ko'rib turibsizlar. O'sha ekranda aks etgan mustaqil ravishda o'qib olish imkoniyatiga egasizlar. Demak, bizlarda mana 2025-yilda bank sektorida hukumat ulushini 40% gacha kamaytirish hozir hukumat rejasiga kiritilgan.
Demak, O'zbekiston bank tizimida yuqori aytganimizdek 33 ta bank faoliyat ko'rsatadi. Shundan 12 tasi davlat ulushiga ega, 15 tasi xususiy va 5 tasi xorijiy banklardan iborat. 1 noyabr 2021 yil holatiga banklar aktivlari 39 milliard dollarni yoki 419 trillion so'm tashkil etib, ularning 82% davlat banklariga tegishli. Banklarning majburiyatlari 33 milliard dollarga yoki 352.6 trillion so'mga yetgan bo'lib, shundan 40% ni depozitlar tashkil etadi. 21 yil 1 noyabr holatiga banklarning kredit portfellari qoldi 30 milliard dollarga teng bo'lgan bo'lsa, 10 oy davomida o'rtacha 14% ga o'sish kuzatilgan. Jismoniy shaxslarga berilgan kreditlar hajmi esa 22% ni tashkil etdi. Karantin cheklovlarining joriy etilishi va aholi daromadlarining pasayishi sharoitida O'zbekiston Markaziy bankining asosiy vazifasi makroiqtisodiy barqarorlikni va butun bank tizimining uzluksiz ishlashini ta'minlashdan iborat bo'ladi. Demak, Markaziy bank aholi va tadbirkorlik subyektlariga kreditlar muddatini uzaytirish uchun shart-sharoit yaratadi. Kreditlar muddatini uzaytirish ta'sirini neytrallash va likvid resurslarini qisqartirish uchun banklarni zarur likvidlik bilan ta'minlash maqsadida demak pul kredit siyosatining qisqa va uzoq muddatli vositalarini joriy etadi. Bank sektoridagi transformatsiya olib borilgan amalga oshirilgan transformatsiya jarayonlari to'g'risida. 2 yil ichida O'zbekistonning 3 ta raqamli banki, ya'ni TBC bank, Anor bank va Apelsin bank tashkil etilgan bo'lib, masofaviy moliyaviy xizmatlar ko'rsatishda ixtisoslashgan 32 ta fintech kompaniyasi tashkil etilgan. Tadbirkorlar o'z to'lovlarining 85% ni masofadan turib amalga oshirish imkoniyatiga ega bo'ldilar. Bu 2017 yilda atigi 7 barobar 2017 yilga nisbatan 7 barobarga oshgan. 8 ta bank raqamli identifikatsiya mexanizmidan foydalanmoqda va qolganlari esa testlarni yakunlamoqda. 2025 yilda O'zbekiston bank tizimidagi xususiy sektor ulushini hozirgi 18% dan 60% ga oshirish rejalashtirilmoqda. Demak, bu yerda mustaqil tayyorlanish uchun sizlarga o'sha onlayn demak materiallar, ularni mustaqil ko'rib olish imkoniyatiga egasizlar. Demak, bugungi video darsimizda asosiy mavzusi tugadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.